Assalamu alaikum Dalina TV abunachilari. Ana bu sabah sorudan poğurumuz yapıyor. Ya alada sıvıştın, ay güzelim yerinden. Ya alada su içip, ledin digen yerinden. Ya alada sıvıştın. Bana uyumlu han bitkaz verişti. Cüdayan kursamman. Assalomu alaykum. Dalina TV nashadi obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun biz Qarshi viloyatiga yetib keldik. Muborak tumaniga albatta shu Siroj Hofiz kanalida ko'rgan bo'lsangiz, qishloq chetidagi oilani bugun oxirgi, ya'ni final kuni, ya'ni shu imorat bitib, shu oila o'z egalariga topshirilmoqda. Shulardan sizlarga qisqacha ham har bir shu yerda ishtirok etgan odamlardan shu oila haqida ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Bugun biz mehmonga chaqirishga albatta sizlarga ham video tariqasida ko'rsatishga harakat qilamiz. Kuzatib oila azizlar, video yoqayotgan bo'lsa albatta like tugmasini bosib qo'yasizlar. Kuzatinglar bo'lmasa azizlar. Bitta endi do'stlar xudo xohlasa davramiz chiroyli qilib ochib olamiz. Do'stlar, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana bugün Siroj ukamızda şerefatı bilen kışlağımızda bir sargına, nagrara, ailesi gibi katta uyuyakşıgına taşana kuruldu. Bunun için hammalarınızda bütün Özbekistan, bütün dünyadaki sahabat beş insanlarda işe ruvaj, baraka, kesimlerge. Şimdi sahabat işlerde imkanı bu kadar Özbekistan'da kemalarga bir yardım kurganımız için rahmet. Mana shuning bugun ham ochilish marosimi, ham xudoyor deymizmi, shu xudoyor yo'liga mana mollarni keltirib bir tilovat qildirib, shu uy juda bir barakali bo'lsin. Shu uyda mana shu yigitcha o'ylanib, o'zini baxtini topib bilan o'zimizni O'zbekistonimizga yaxshigina xizmat qiladigan inson bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin, mana balo-qazo ofatlar yo'q bo'lsin. Hammangizga rahmat, mana hozir ukamiz Rozenbek'te nima qilamiz biz yaxshigina konsertdan qo'yib beradi. Rahmat so'rayman senga. Martabam ulug' bo'lsin ukajon. Hamma seni hurmat qilgan odamlarga kattakon rahmat. Kam bo'lmanglar. Mana azizlar, va alaykum assalom. Qalaysiz? Olmanglar. Ye. Assalomu alaykum. Olmanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'lomsizmi? Rahmat. Sog'lomsizmi? Yaxshimisiz? Ko'rsizlar. Ana o'sha mashhurlardan poğurimiz yapıyor. Osh chiqaringlar ana. Oshni ko'rsatib qo'yaman. Ey, gap bo'lishi mumkin emas. Charchamayapsizmi aka? Qanday kayfiyat? Xudoga shukr, yaxshi, tinch. Ey, gap bo'l. Yaxshi gap qoldizlarmi uydagilar? Aziz obunachilar, konsertdan boshlandi, chiroyli qilib o'tkazamiz inshaalloh, xudo xohlasa. Bir Hofiz akamiz bor ekanlar, qo'shiqlarini eshitamiz bo'lmasa. Zor ko'zlar, axir ota-ona dursizlar. Ne sabab g'amxonadasizlar?
yig'lab g'amxonada sizlar. Yalnız kalmasın. İlafım hiç ayağım yavuz kalmasın. Celam eter bu dünyada hiç kaçan. İlafım hiç ayağım yavuz kalmasın. Yavuz kalmasın. Yavuz kalmasın. İlafım hiç ayağım yavuz kalmasın. Rahmat, ilahım hiç bir ayol yalnız kalmasın. Anaxon uzoq umr ko'ring. Salomat bo'ling. Ana endi yana qo'shiqlarimiz bilan davom etaveramiz. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u go'zal. Sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar go'zal. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u go'zal. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u go'zal.
Hurmatli obunachilar, hozir tarjimon qiz kanal admini Asila Xondan shu oila haqida qisqacha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Albatta shu xonadon egasi Malika opamiz birgalikda Asila Xon bilan shu xonadon haqida ozgina sizlarga ma'lumot berib o'tishadi. Assalomu alaykum Dalina TV obunachilari. Bugun intervyu olishga keldilar. Bu kishining ismi familiyasi Malika, familiyalarini bilmayman. Men juda ham qiynalgan oila, zabon tomondan sal zabonlari yo'q. O'shaning uchun bizga bu kishi, men oyimmi, dugonalar bo'ladi. Biz boshda kelganimizda juda ham hayotdan qiynalgan ayollar. Mana Siroj Xofiz tufayli mana shu darajaga keldi bugun. Men ne kulladik bugungi nimamizni. Asabik 1975 yil ekanlar. Malika ismlari. Xo'p, bizga Siroj Xofiz kanalda 11-chi qismdanmi, 12-chi qismdanmi kelgandik. Bu joylar hali uncha qurilmagandi, endi boshlanayotgandi. Men juda ham xursandlar, o'zlariga sig'madilar. Eski uylarim, umuman ta'mir talab edi. Bitta o'g'illari bor. Bilasiz, Anvar. Ulari. Mana shu musofirdagilarni Siroj Xofizni qo'llab mablag' tomonidan yordam bergan uchun juda ham katta tashakkur aytibdilar. Rahmat. Hammani menga yordam qilganlar. Duo qilaman debdilar. Obleki rahmat. Mana uyimni ham bitkazib berishdi. Juda ham xursandman. Ham bu kishi oldin xo'jayinlari ham
hocalar bilan chiqish olmay naql ketishgan. Yolg'iz o'zlar katta qilganlar onalari bilan o'g'illarini. Juda ham hayotdan qiynalgan inson. Mana bugun shunchalik qo'llab-quvvatlab obunachilarimiz, mana Islom Power, Suroj Hofiz, kim mana obunachilarimiz shunchalik qo'llab-quvvatlab turgan uchun mana shu darajaga keldi. Xursandmisiz? Ketaraymi? Mana bugun ochilish marosimi ham qilib berdi Suroj debdilar. Kattakon rahmat. Mana shunday mashhur blogerlar keldi. Anvar Oxunov kanalidan. Rahmat hammalaringizga. Mana azizlar, shu qishloq chetidagi oilalar sizlarga qisqacha ko'rsatishga harakat qildik. Hozir esa biz shu Suroj Hofiz kanal admini Suroj akamizning xonadoniga keldik. Bizni mehmonxonadan deb qo'yarga qo'ymas, yuringlar. Yo, qaytishimiz kerak Samarqandga sizlar. Yo, bir piyola choy ichib ketasizlar deb olib keldilar. Rahmat akamizdan kattakon. Bundan keyingi videolar endi azizlar shu Suroj akamizdan, Otash Alendar kanal admini Otabek akamizdan va tarjimon qizdan barchalaridan intervyu olishga harakat qilganmiz. O'zingiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Bundan keyingi dasturlarda albatta ko'rinamiz. Sizlar bilan unda xayrlashamiz bugun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'llab-quvvatlab, like, kommentariya, dislike. Sizlarga ham hammasiga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar azizlar.